oldilar bo'ydoqlarni, san tengilarni ikkitadan farzandi bor, san qancha oylanasan, deb shoshirishgan bo'lsa, hozirgi bo'ydoqlarni san. Ayol kishi turmush o'rtog'ining telefonini tekshirishi mumkinmi? Tasavvur qiling, azizlarim, sizning o'z chegarangiz. Nata nomer so'rasa, yo'q bermayman desiz, bo'pti uzr, kechirasiz deb ketvoradi, ishonasizmi? Kechirmayman. Bir marta ham nomer so'radim. Ha, ikki marta so'ra, ha, uch marta so'ra. Bermasa, ja bo'lmasa uyigacha kel, to'g'rimi? Koreya O'zbekistonga qaraganda rasayam yaxshi rivojlangan, zo'r davlat u. Nimaga men mana shu zerikyapman ekan deb o'ylasam, avtobusga chiqamiz u, konduktor akalar yo'q. Har oy telefonimga pulni kartamni olib bo'ladi, paynetga borib paynet qilmaymiz, paynetchi akalar yo'q. Yanimda o'ylab qarasam, marojna olib yeymiz u, sotuvchidan olib yeymizda, unaqa angalli sob berib, marojnani unaqa marojna quyib beradigan akalar yo'q. Taksiga chiqsak ham hammasi ajoshilar, karislar. 33-33 damas deydiganlar yo. Mana nimaga Koreya zerikarli ko'ryapsizlarmi? Mashhadda problema. Mana nimaga Koreyada hali bir xil hayot deb o'ylaymiz biz. Bir xil hayot bas, O'zbekistonda ham shunaqa. Prosta akalar yo. Karislar vabshe bilmam, menga yoqmadi. Bir marta nomer so'rasa, yo'q bermayman desiz, bo'pti uzr, kechirasiz deb ketvoradi, ishonasizmi? Kechirmayman. Bir marta ham nomer so'radim. Ha, ikki marta so'ra, ha, uch marta so'ra. Bermasa, ja bo'lmasa uyigacha kel, to'g'rimi? Kishi turmush o'rtog'ining telefonini tekshirishi mumkinmi? Tasavvur qiling, azizlarim. Sizning o'z chegarangingiz bor, o'z hududingiz bor, o'z uyingiz bor. Agar u uyga begona odam shunchaki taqillatmasdan, shunchaki kirib, uni o'zi istagancha foydalansa, sizga yoqadimi? Menimcha yo'q. Turmush o'rtog'ingizning ham o'zining shaxsiy daxlsiz hududi bor. Bu uning telefoni, uning buyumlari, bu uning shaxsiy buyumlari hisoblanadi. Uni tekshirish, uni nazorat qilish ayol kishining ishi emas. Ayol kishi bunda hech qanday huquqqa ega emas, ya'ni turmush o'rtog'ini doimiy nazorat qilish kerak emas. Nazorat qilish bu erkakka berilgan. Azizlar, xuddi o'zingizning chegarangizni, o'zingizning uyingizni qanday saqlaganingiz kabi, turmush o'rtog'ingiz chegarasini ham shunday saqlab qoling. Shundagina siz sevimli bo'lasiz. Oldilar bo'ydoqlarni, san tengilarni ikkitadan farzandi bor, san qancha oylanasan, deb shoshirishgan bo'lsa, hozirgi bo'ydoqlarni, san tengilarni ikkitadan xotini bor. Yilani ikkitadan xotini bor. San qancha oylanasan, shoshirsan. San qancha oylanasan, xotini bor. San qancha oylanasan, ikkitadan xotini bor. San qancha oylanasan?